Barchaga salom. Sizlar ayni damda Otabek Akhadov kanalidasiz. Obunachilarimizning talablariga binoan iPad GOT'ning 3-chi qismini tahlil qilyapmiz. Lekin iPad GOT 3-ni HelloFind kompaniyasi emas, boshqa kompaniya tayyorlagan. Aniqroq qilib aytsam, bu iPad GOT 3-ning originali emas. Ushbu multfilm boshqa bir kishilar tomonidan yaratilgan. Bu kompaniyani so'rab surishtirganimda bu multfilm Azerbaycanlılar tarafından tayyorlangan ekanligini aniqladim. Bu multfilmni grafiklari ancha sifatsiz bo'lsa da, lekin musulmonlarni dunyoga hukmronlik qilish haqida gap ketgan. Ba'zi bir kishilar bu multfilmdan nafratlanishmoqda. Sababi esa uni satanistlar tayyorlamagani ekan. Bir yosh musulmon yigit islom dini dunyoda yagona din ekanligini va barcha dinlardan ustun ekanligini isbotlash uchun HelloFind firmasiga javob tarzida ushbu multfilmni tayyorlabdi. Qachongacha musulmonlarni oyoq osti qilishadi? Men bu Azerbaycanlik yigit tarafidaman. Sizlar ham bu videoni do'stlaringizga ulashing. Bir musulmon yigitning yaratgan multfilmini barcha musulmonlar ko'rishini xohlardi. Yana bir gap, bizni qo'llab-quvvatlash uchun esa albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Men faqat sizlar uchun video tayyorlayapman. Sizning fikringiz men uchun juda ham muhim. Ushbu videoni YouTube'da keng tarqalishi uchun sizning yordamingiz kerak. Videoni yaqinlaringizga albatta ulashing. Gapni qisqa qilamiz va navbatni videoga beramiz. Videoni boshlashdan oldin esa sizlarga bir kanalni tanishtirib o'tmoqchiman. Borgap TV. Siz ushbu kanalda bir-biridan qiziqarli va shoshuvli videolarni kuzatib borasiz. Bu kanalga tezda obuna bo'lishni tavsiya qilaman. Ushbu kanalning silkasini esa opisaniya qismida qoldiraman. Multfilmning boshlanishi Tramp va Putin emas. Soxta payg'ambarning yonidagi askarlar esa dunyodagi davlatlarni tamsil qilmoqda. Bu askarlarni bu yerda ko'rsatib, ba'zi davlatlar Illuminatiga xizmat qiladi demoqchi bo'lishgan. Soxta payg'ambarning orqa tarafida esa piramida va quyoshni ko'rmoqdamiz. Masonlikda quyoshning o'ziga xos o'rni bor. Bu narsani kichkina bir qidiruv orqali ko'rib bilsangiz bo'ladi. Bu kishini soxta payg'ambar ekanligiga endi ishongandirsiz. Bu yerdagi askarlar yoki davlatlar bir urushga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Navbatdagi sahna esa bu multfilmning eng dramatik sahnasi bo'lishi mumkin. Qora kiyim kiygan bir odam bu yerda jon taslim qilmoqda. Bu yerda bu odamni ko'rsatib, COVID-19 ga urg'u solingani aniq. Chunki bu odamning oldida xristianlarning qabristoni bor. O'zingiz ham bir o'ylab ko'ring. COVID-19 virus davrida eng ko'p o'limlar xristianlar va yahudiylar tomonida bo'ldi. Misol uchun Ispaniya, Italiya, ayniqsa Amerika. Bu qora niyatli odamlar eng ko'p o'zlariga zarar yetkazishdi. Bu holat esa Allohning ishlari albatta. Shu o'rinda Anfol surasi 30-oyat esimga tushdi. Kofir bo'lgan bandalarni sizni asir olishi, yo o'ldirishi, yoki yurtdan chiqarib yuborish uchun qilgan makrlarini eslang. Ular makr qiladilar. Alloh ham makr qiladi. Alloh makr qiluvchilarning eng yaxshisidir. Ushbu oyatning ma'nosi hozirgi kunimizga qanchalik to'g'ri kelmoqda. Barchamizni Alloh asrasin. Bu sahnaning davomida Eyfel minorasini parchalanishini, undan keyin esa insonlarni zombilashganini ko'rmoqdamiz. Bu yerdagi diqqatimizni tortgan boshqa narsa esa osmondagi meteoritlar. Yerga meteorit urilish xavfi yildan yilga ortib bormoqda. Ko'ramiz, kelajakda bizlarni nimalar kutmoqda. Navbatdagi sahnada esa Hazrat Mahdi haqiqiy Tavrotni barchaga ko'rsatmoqda. Bu yozuvni doskadan o'qib olsangiz bo'ladi.
Doskadagi navbatdagi yozuvda esa Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning payg'ambari deb yozilgan. Navbatdagi sahnada Hazrat Mahdi Barnabas Injil kitobi bilan Qur'oni Karimni ikkalasi bir xil demoqda. Bu gaplar qanchalik to'g'ri? Uyog'i faqat tinchlik hukm surmoqda. Albatta, kelajakda bir kunmas bir kun bu ish haqiqatan ham sodir bo'ladi. Shuning bilan bu multfilm o'z nihoyasiga yetmoqda. Albatta, bu multfilm Hello Fiend yaratgan original iPad God 3 emas. Yana bir bor takrorlab o'taman. Ushbu multfilm Ozarbayjonlik bir yigit tarafidan yaratilgan. Sizlarning talab va istaklaringizga binoan ushbu multfilmni tahlil qildim. Original iPad God'ning 3-chi qismi chiqqanida albatta uni kengroq tahlil qilib beramiz. Shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu videoni YouTube'da keng tarqalishi uchun videomizga bir dona like bosish yetarli bo'ladi. Unutmang, siz Otabek Akkadov kanalidasiz. Biz faqat haqiqatni gapiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.